Avvalambor, assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshimisizlar, sirli ulug' kanalining ashaddiy obunachilari. 2000-yil yillari Toshkentda 77-690 harbiy qismida xizmat qilgan paytimizda mana shunaqa Panamaga yerdik. Bu soldatlarga hozirgi kunda svesrochniy, ya'ni kontrakt asosida ishlaydigan odamlar ham hozir buni kiyishyapti. Juda yaxshida, bir tellas, ikki tellas shu bilan keyin o'zagini yuraverasiz. Qo'shnimiz shu Oxun Toshov Akmal sinfdoshimiz, birga o'qiganmiz maktabda, ham qarindoshimiz, jigarimiz pensiyaga chiqdi. Oshna dedi, nuqul kali yurasan dedi, mashin kiyib olgin mandan sanga dedi, bo'pti mayli deb. Uyda ishlarga kiyib yuraman, mazza ekanda. O'zingiz yaxshimisizlar, tanzolaringiz sog'mi? Ha, salqinda o'tirib, agrotga qarab haligi ko'z qo'rqib, qo'l botir dedik-ku, shunisigarsiki ishlayapmiz. Mana ko'rayotgan bo'lsalaring, mana shu bodom qurib olgandek, arg'ob olib chiqibman. Chatga qilib arg'ob chiqib, mana tomondagi uzoqroq qilib, mana tomondagi qumlarni ham chatga qilib yayib turib, mana shu yerdan oxirigacha. Mana chuchuqur joylar ham bor ekan, ularni ham chop-chopib, mana shunaqa qilib marz olib chiqibman. Ko'rayotgan bo'lsalaring, shu oxirigacha boraman. Chunki mana shu yerga ketgan bedasa bilgan. Bedasa bilgandan keyin mana yerda parandalarimiz bor, parandalar tushib, mana shu yerdan yeyishaver, mana shu yerda ponni yalang qilishib yubordim. Bu tomonda endi mana yam yashil bo'lib turibdi. Ponni uyda boq qilganman, bolam ekkanman. Mana bular olmalar. Anor, gilos, o'rik, anjir degandek mana bu tomonlar ham bodam. Mana shu ekkanmiz. Endi bugun xudo xohlasa Allohdan o'zimizga o'zimiz kuch quvvat tilab turibmiz. Mana shu chatga qilib oxirigacha takansa mana shunaqa marz olib chiqsak, keyin bitta suv qo'yamiz. Nari tomonda ham shunday bo'g'ib turib, shu suv qo'yib suv bitta to'ldirib turib, yer yumshagandan keyin o'zlaring bilasizlar, traktorim bor, traktorda chatga qilib haydab turib, baland pastlarni urunga olib turib, endi ustabasmiz-ku, urunga olib turib, mana shu yerga chatga qilib bug'da sepamiz. Simalar bilan bug'doyni shunday aralashtirib sepamiz, yo bug'doy shuni sepib qo'ysak, to'g'lab bir hafta qo'ymasak, mana shu ham yashil bo'ladi. Bahorgacha yeb yashil, bahorda keyin pishadi, o'rib olamiz, to'g'laga beramizda. Bu tomonga mana bedek ekkanmiz. Hali chirmoq degan narsani yo'qqa chiqqan ekan. Dorini sepdim, yana boshqa joylardan chiqyapti. Yana ertagami, indigami, yana chirmoqlar bilan juda qattiq qolishaman. Obunachilar, mana shu tog'lar tagidan chiqqan go'nglarni mana shu yerga tashlaganmiz. Mana bu yerlarda ham pon go'nglar bor, ko'rinib turgan bo'lsa. Mana shuni yayib yuborib turib, mana bitta plan bo'lib turibdi. Hozir mana aytganim, ko'rayotgan bo'lsalar, ajira chiqqan, ajirada yaxshilab cho'porib turib. Hozir mana ko'ryapsizlar, bunday qilib arg'ob olib chiqqanman. Bag'ini ham shunday oxirigacha arg'ob olib turib, mana yerda ham bug'doyzor qilib yuboraman deyapman-da, mana shunday bug'doy ekib turib, mana bunaqasiga o'sha oxirigacha ekib qo'ysam. Ja bo'lsa mana tomonni ham yeyishib yuborganda, bu tomoniga ham bunday qirg'og'iga 2 metr, 2.5 metr joyga bug'doy yuborsam, bedasi o'rtada turaveradi. Qirg'oqlar bug'doyzor, uning uchun katta kuch kerak. Mana shu yerda chotka qilib tozalab turib, mana shu arog'ni bu tomonga bunday arog' olib, marz olib turib, mana shu yerdan suv qo'ysak, mana shunday kelib turib, mana shunaqasiga borib, keyin mana bunaqasiga buriladigan bo'ladida. Beda turaveradi. Beda ham hozir rosa chanqagan, bunga ham chotka qilib bitta dorini sepib turib, yaxshilab qo'y qil dorini sepib turib, bitta sug'orib bo'ktirish kerak. Endi marz olgan joyim u tomonga ham yaxshi, bu tomonga ham yaxshi. Bedaga suv qo'yadigan bo'lsam, bu tomonga o'tmaydida, qirg'oqda marza bor ko'rayotgan bo'lsalar. Mana tomondan oladigan bo'lsam, faqat bedani o'zi sug'oriladi xolosda. O'shani o'ylab turibman. Lekin kun issiq bo'lyapti, dam ol, dam olib o'zimni charchatmagan holatda. Salqinda shu boshidan bergan panamani kiyib olib olyapmiz. Parandalar ham ko'rayotgan bo'lsalar ventilyatorda yotibdi. Chunki issiq juda qattiq bo'lyapti. Dam bo'lyapti deydi-ku, havo to'xtab qolyapti. O'sha havo aylanib turish uchun ventilyator yoqib qo'yganmiz o'zimiz o'rik tagida mana. Kim ko'rgan bo'lsa, mana shu yerda g'o'ri ekanman. Mana shu yerda o'tirib olib, mana shu yerda o'tirib olib g'o'ri toshga o'tirib olib mana shu yerda o'rigaman tuzlarga tegizib. Endi uni ham bir gashti borda. Odam o'sha kunlarni ham sog'inadi. Qani endi hozir g'o'ra bo'lsa, aytdim tuz olib kelib, tuzga tegizib, xirsilatib,
har bir faslda o'zini o'rni bor dedi-yu. Hozir mana tarozlar rasa orzon bo'lib ketdi, qo'ng'ullar ham. Toroz qo'ng'i yeydigan payt, maza qilib to'yib-to'yib yeydigan payt. Daj o'zi mahallalarda ham olib yuribdi. 10 mingga 4 tadan iltimos qilsangiz 5 tadan ham qilib beradi 10 mingga. Masha Alloh, ensir endi kallamda kallamda keladi tarozlar ham. Mana hozirgi kunda Hindiston davlatida, Turkiya davlatida misol uchun bemorlar ham bor, murojaat qilishyapti. Uyda ishlayapman. O'sha yerdan turib video qilib, endi bemor qarab turmaydi. Video qilib jo'natsalar ham qo'yib beraman. Hurmatli murojaatchilar, hurmatli shu bemorni tanishlari, shu Anvarjon Oxunovning kirilchasiga olsan, Telegram guruhim chiqadi. O'sha guruhga o'tsalaring, o'sha yerda Quvonch bey bor, Ilyos Hoca aka bor va boshqalar bor. O'sha murojaatlarni o'shalar qabul qiladi. Maliga posto pajar dedik-ku. Mana shu 4 yil osha bodan ko'rayotgan bo'lsalar, chekadagi bodan ko'ryapsizlarmi? Kichkinasini nargisi. Kichkinasi ham hisoblasa bo'ladi. Jahongir Toshmatov degan ukamiz, shogirdimiz, hoji ukamiz bodan ko'cha topib kelib berganda, narga chekimga bodam ekan. Keyin uni tiplisa qilib yubordim, tiplisa qilgandan keyin bu tomonga ekdim. Shu ko'chatlarda mashitga ekdim. Ekkandan keyin planlar o'zgarib ketdi-da, yerni ko'taradigan bo'ldim. Yerni ko'taradigan bo'lgandan keyin mana shu qirg'oqlarga ekib qo'ydim, mana shunaqa qilib, mana buni ham ekib qo'ydim. Agar o'sha paytda yerni ko'tartmasa, shunday holatda qolganda, hozir uyim bog'bo bo'lgan bo'lardi-da. Endi ham agar ko'targandan keyin yana qaytadan bodam ekdim-da. Bodam yaxshi-da. Chunki tayga misol uchun 2 yil, 3 yil, 4 yil misol uchun bu narsa foydalansa, keyin foydalanmoqchi faqat bodamni olib bitta tirachilikda oddiy misol qishda bemorlar chiqib ketsa, mana shu bodamlar bo'lib beradigan bo'lsa, yerdan umumiy foydalansangiz bo'ladi. Mana shu yerda hozir mana 40 tup bodam bor. Endi bitta tup misol uchun qancha hosil qiladi? Endi Alloh biladi. Bir yil yaxshi qiladi, bir yil kamroq qiladi, nashaqa. Biroq o'sha eshigimiz oldi bodamlar juda serhosil bo'ldi. Hozir uji yorilib, sekin-sekin to'kilish boshlaydi, uni ham qoqib, archib, tayyorlab qo'yishimiz kerak. Anvarjonxonning guruhimizda mana necha yildan beri qancha-qancha yosh oilalarga, bemorlarga, chaqaloqlarga mana yaxshi insonlar bilan birga yordam qilib kelyapmiz. U bitta mana o'zim qo'limdan kelmaydi. Bu ko'pchilik bilan, uning uchun o'sha guruhga kirib, o'sha murojaatini bemorga ko'rsatib, video qilish kerak-da. Ana shunaqa gap. Endi hozir mana tiplisalarni ham chotka qilib tozalab oldik. Endi nariga tomonda bargaris kelib qoldi, bargaris keladi. Chiroyli qilib pishib olgandan keyin bir qator uzib yuboramiz-da. Polni yerda uringa olish kerak. Chunki mana yerdan suv qo'ysangiz, ag'a chiqmaydi, ag'adan suv qo'ysangiz, bag'a to'lib ketib qoladi. Shuning uchun mahallamizda Banobaga rahmatli o'g'li bor, o'shanga bir iltimos qilib aytamiz. Nol yo'q qotdi. Xohlagan tomoningizdan sug'uraverasiz. Tiplisi o'z nolda bo'lish kerak ekanda. Endi hozir ko'ramiz, endi agar uspek qilsam, qulpni ekan, qulpnoyda ham 1200 so'mligi bor ekan, 4000 so'mligi bor ekan, 3000 so'mlik ko'chatlari bor ekan. Yil 12 oy hosil qiladigani ham bor deyishadi. Endi bu yil 12 oy hosil qilgan bilan tiplisingiz misol uchun sovuq bo'lsa qishda qilmasa kerak, uning uchun qishda isitish kerak menimcha. Ha, nimalar ichimizda o'sha qulpnoy bilan shug'ullangan insonlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana Ismoil hoja akamiz ham ketdi. Hozir Moskva shahrida Xotamjon shogirdim bilan ko'rishibdi. Endi Alloh rasxona qayga chachgan bo'lsa, o'shani tergan ketgandir-da. Ana shunaqa. Endi hamma har xil fikrlar kommentariyada yozibdi. Endi tashkil qilish kerak, bo'sh qop tukatmaydi, ishlash kerak, uyga pul jo'natish kerak, hali qiladigan ishlari ko'p. Ismoil hoja akamiz ham hali yosh, qilichdek bo'lib turibdi. Ana shunaqa. Biz endi hozir shogirdlar iltimosi bilan ustoz, mana Dilmodjon hoji shogirdimiz. Hozir mana tuya ustida polni jigar serozlar bilan shug'ullanyapti. Oxuni vlog desalar kanallar chiqadi, ustoz. Shuncha mana yildi yurt xizmatini qildingiz. Mana bu shogirdlar chiqarib qo'ydingiz. Qanday murojaatlar bo'ladigan bo'lsa bizga qilsin deb mana Dilmodjon shogirdimiz ham tanjolari sog' bo'lsin. Tingan yo'q. Bechora ham qiyin. Endali bitta o'g'il tinmaydi, aqal chop, baqa chop, oilasi, ishi bemorlar degandek dam oling deb shogirdlar iltimos qilgani uchun uydaman hozircha. Xudo xohlasa sal kunlar tashlab qolgandan keyin xudo xohlasa o'sha hali murojaat qilib keling keling
qiynalib qoldik deyotgan odamlarni oldik, xudo xohlasa nasib qilsa borarmiz. Chunki hozir issiqli kunda soat 9 dan keyin ko'chaga chiqib bo'lmayapti, kun issiq bo'lyapti. Sal tashlab qoldik, o'shanda ham issiqda, bu tursangiz ter oqib ketyapti. Bu faqat bu semiz odam emas, ozg'in odamlardan ham suv oqib ketib qolyapti. Shuning uchun to'g'ri tushuninglar, hozir bir joyga borishni o'zi bo'lmayapti. Mana metanjonlar ham ko'tarilibdi, propanjonlar ham ko'tarilibdi, benzinlar ham hamma yo'q ko'tarilyapti. O'shuning uchun bir joyga borishdan oldin bir odam bir hisob kitobini qilib ko'radi. Chaqirish oson, lekin u joyga borib sat uydan bir nima deydi bilvo boylab chiqishni o'zi hozirgi kunda bo'lmayapti. O'shuning uchun to'g'ri tushunasizlar. O'shuning uchun uzoqda turganlar sizlardan bir iltimos qilaman, murojaatchilar o'zlaring bir yaxshi telefonda video qilib jo'natsalaring, men ko'rib chiqaman. Bu yoqa bu yoqqa taqingan bo'lmasligi kerak. Mana Rishtonda ham bir bemorni videosi tashlashdi, mandan oldin boshqa kanal qo'yib bo'libdi. Man boshqa odamlar qo'ygan videoni qo'ymayman. O'shuning uchun sizlardan bir iltimos qilaman, chunki bu avtorski degan narsa bor, YouTube qabul qilmaydi bu narsalarni. Yana kichkina kanallar undan bundan olib qo'yaveradi, lekin bizni kanallarga to'g'ri kelmaydi. O'shuning uchun maxsus shu sirli vlog kanaliga, yo bo'lmasa Oxun tv kanaliga, yo bo'lmasa Dalina tv kanaliga, yo bo'lmasa maxsus sari kanallariga deb o'sha kanal nomini aytib, ashaddiy obunachilarga deb aytilsa, u boshqa narsa. Chunki hozir haligi uyda o'tirib, adam bag'dan kelgan videoni, yo bo'lmasa Telegramda tarqalgan videolardan qo'yib o'tirgan odamlar ham bor, bizga to'g'ri kelmaydi. Ular qo'ysa qo'yaversa, palonchi qo'ydi-ku, palonchi bilan ishingiz bo'lmasin. O'shuning uchun menga maxsus qilib tayyorlab beringlar, men o'sha videolaringni qo'yib beraman. Lekin men buncha pul yig'ib beraman deb aytolmayman, hammasi Allohdan. Avlom bor shu bemorlarga ham Alloh shifo bersin. Sirli vlog kanalini ashaddiy obunachilarini ham umrlari uzoq bo'lsin. Har xil davlatlarda ko'rib turibsizlar, topayotgan pullaring to'ylarga, umra safarlarga nasib qilsin. O'ylagan orzu niyatlarga ilohim har doim yetib yuraveringlar, boringlarga shukur. Bo'lmasam sizlar bilan haylashmaymiz. Xudo xohlasa bundan keyin videoda toni tayyorlab bo'lganimdan keyin albatta sizlarga video tarqasi ko'rsataman. Bu sirli vlog degani bu mana shunaqangi jaydari ishlar, sizlar ko'rmagan narsalarni ko'rsatib video qiladi. Vlog, vlog degani yuray video qiladi. Endi hozir men o'tirib olib gapirayotganim ham misol uchun kimlardir gapirishi mumkin, bu vlog. Man realni holatni man to'g'ridan to'g'ri ko'rsatyapman qilayotgan ishlarni. Mana shunaqa endi hali bu ishlarni ko'rsatmasdan qilaver deydigan insonlar ham chiqib qolishi mumkin. Masalan so'rayman, oddiy misolni Tbilisini qulpinoy ekaman deyotgan bo'lsam, kimdir boshqacha taklif berishi mumkin. Anvarjon, qulpinoyni o'rniga mana bunday qilsangiz, bahorda bunday qilasiz, mana bunda bunday qilasiz deb misol uchun maslahat berishi mumkin. Chunki biz yosh dehqonmiz. O'shuning uchun qo'llab quvvatlab kommentariya yozib turinglar. Har bitta yozilayotgan kommentariyalar meni uchun muhim. Mana shu yerga hozir bug'doy bilan simaloq ekaman deyapman, balkim bug'doyni o'zini ekarman. Ana shunaqa gap. Bo'lmasam sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Boringlarga shukur, o'zingizga ehtiyot qilinglar. Bundan keyin albatta bu yerdagi bitgan jarayonni albatta video tarqasida ko'rsataman.